Assalamu alaykum rahmatullahi ve barakatuh. Subhanallah ve bihamdihi subhanallahil azim. Allahumma salli ala sayidina ve habibina Muhammed. Allahumma salli ve sellim ve barik ala nabiyina Muhammed. Assalamu alaykum aziz obunachilarim, aziz hamshaharlarim, aziz hamyurtlarim, aziz yurtdoshlarim, musafir yurtda yurgan hamshaharlarim. O'zbekistonliklar, yurtdoshlarim, barchangizga Allohda salom va salomatligi bo'lsin. Barchangizga Allohning xayr barokati bo'lsin. Alloh sizlarni o'z panohida asrasin. Azizlarim, sizlar bilan YouTube'dagi Islom Gulshani TV kanali va sizlar bilan kamina boshlovchi Jasurbek Jabbarov. Azizlarim, ushbu Islom Gulshani TV kanalimizda, YouTube'dagi kanalimizda o'sha kanalga kirganingizda playlistlar bor. Osha yaratilgan playlistlar orasidan Muhammad sallallohu alayhi vasallam haqida qissalar va hadislar to'plami nomli playlist ochilgan. Ushbu playlistda hozircha 12 ta video joylangan edi va inshaalloh mana ushbu kun nasib qilibdi yana qissalarimizni davom ettirish. Oxirgi qo'yilgan Muhammad payg'ambarimiz haqidagi qissalar to'plami kitobidan oxirgi yoritilgan aytib berilgan mavzu, ya'ni men tomonidan payg'ambarimizga vahiyning kelishi degan qisqacha mavzuga ta'rif berilgan edi. Inshaalloh xudo xohlasa mana shu ushbu kitobimizdan, ya'ni Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz haqidagi qissalar, ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizning tug'ilishi, ulzoti, bolalik chog'lari, o'spirinlik chog'lari va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizning yaqinlari, ular haqidagi ma'lumotlar va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizning payg'ambarlik darajaga yetishishlari va ul zotning hayotida kechirgan mashaqqatlari, qiyinchiliklari, yutuqlari barcha shu haqdagi mavzular keltirilgan, qissalar keltirilgan. To payg'ambarimizning Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizning shu vafot etgunigacha bo'lgan qadar qissalar. Azizlarim, navbatdagi mavzuni yoritishga bo'lmasa kirishaman inshaalloh. Bismillahir rohmanir rohim deya. Farishta yana keladi nomli qissa. Bismillahir rohmanir rohim. Farishta yana keladi. Muhammad chindan ham na o'qishni, na yozishni bilardi. Bas u qanday qilib go'zal she'rlar bita olardi. Uning yaqinlari buni yaxshi bilishar va yana bilishardiki, 100 yillar, 1000 yillar oldin yuz bergan va kelajakda yuz beradigan voqealar xususida klassik arab nazmi ohanglarida she'r yaratuvchi kimsa yolg'iz ilohiy kuch ilhomiga suyanardi. Ko'plar unga iymon keltirdi. Birinchi bo'lib Muhammadga iymon keltirgan kishi, ya'ni Hadicha onamiz bo'ladi. Hadicha roziyallohu anhu bo'ladi. So'ng Ali Abu Talib, ya'ni amaksi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizga birinchi iymon keltirganlardan zavjalari, ya'ni xotinlari Hadicha roziyallohu anhu bo'ladi va ul kishidan keyingi iymon keltirgan kishi, ya'ni Abu Talib amaksining o'g'li Hazrat Ali hazratlari bo'ladi. Va undan so'ng Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz o'sha Hadicha onamiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizga shu ko'makchi bo'lsin, yordamchi bo'lsin deb turib Zayd ismli bir qulni beradi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'tgan mavzularimda aytganman, bu Zayd ismli qulni qul sifatida emas, o'zining farzandi o'g'li sifatida ko'radi. Uchinchi iymon keltirgan kishi, ya'ni Zayd ismli kishi bo'ladi. Barcha arab tili allomalari Qur'onning, ya'ni Qur'oni Karimning go'zalligi va tiniqligiga tan berishadi. Hatto arab tilini bilmaganlar uchun ham uni yod olish oson edi. Shu tufayli payg'ambar izdoshlari uning aytganlarini yod ola boshlaydilar. Biroq Muhammad endi benihoya tashvishli ko'rinadi. U Xira tog'iga tez-tez qatnar, o'zi benihoya ozib to'zib ketgan, ko'zlari g'alati boqar, hamisha jiqqa terga botib yurar edi. U hech narsa yemas, ichmas va uxlamas edi. Tunlari taat ibodatdan bosh ko'tarmasdi. Menga nima bo'ldi o'zi deb so'raydi u Hadichadan, ya'ni Hadicha roziyallohu anhu onamizdan, xotinlaridan so'raydi. Menga nima bo'ldi o'zi? Hadicha onamiz
Bu gaplarda dikkat bilan tinglab turadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam deydilar: "Menga nima bo'ldi? Magar aqldan ozmayotgan bo'lsam, yonidan o'tsam, hatto toshlar ham Allohu akbar deb qichqirishadi." Bu gaplarni eshitgandan so'ng Xadicha onam shunday deydi: "Tashvishlanmang. Xudo sizni payg'ambar etib saylagan ekan, Allohni o'zi, Xudoni o'zi sizni to'g'ri yo'lga boshlaydi." Bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir kuni yana Jabroil alayhissalomni ko'radi. Farishta Jabroil alayhissalom yer bilan osmon oralig'ida chordona qurib o'tirar edi, ya'ni muallaq qoldi yer bilan osmon o'rtasida. Jabroil alayhissalom Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizga: "Yo Muhammad, siz chindan ham Rasulullohsiz," dedi. Bu gaplardan so'ng Muhammad alayhissalom Ka'baga borib toat ibodat qiladi. Xudoning ovozini eshitgach, uni qaltiroq bosadi, ya'ni Allohning ovozini to'g'ridan-to'g'ri eshitadi. "Ayyo, yaktak kiygan kishi," deydi ovoz. "Oyoqqa tur. Borib insonlarga xabar qil va yaratgan egangga shukrona ayt." Ya'ni bor odamzodga, ya'ni odamlarga ayt, o'zingning Allohning elchisi, Allohning payg'ambari, nabiyisi, Rasululloh etib saylanganingni bildir insonlarga va ularni to'g'ri yo'lga boshlagil deya. Shundan so'ng Muhammad o'zining Tangri tomonidan insonlarga elchi qilib yuborilganiga ishonadi va Alloh so'zini odamzodga uqtirish lozimligini anglaydi. Azizlarim, ushbu farishta yana keladi nomli qissamizga keltirilgan tarif qisqacha ekan. Bu mavzu mana shu joyda o'z nihoyasiga yetdi va keyingi mavzu payg'ambarlik to'g'risidagi mavzumiz ekan, qissamiz. Xudo xohlasa keyingi video lavhada yoritaman inshaalloh. Azizlarim, qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat. Barchangizni Alloh o'z panohida asrasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.